siz bilan ingliz tilida look fe'li bilan bog'liq ba'zi bir iboralarni ko'rib chiqamiz demak look fe'li ingliz tilida ko'rinmoq yoki qaramoq degan ma'nolarda beradi lekin mana shu fe'ldan keyin boshqa bir so'zlar qo'shiladigan bo'lsa bu so'zni ma'nosi umuman o'zgarib ketadi misol uchun look for look for izlamoq qidirmoq degan ma'nolarni beradi keling misolda ko'rib chiqamiz I spent all day looking for my glasses. demak bu yerdagi de looking for izlamoq degan ma'noda kelyapti men butun bir kunimni ko'zoynaklarimni izlash bilan qidirish bilan o'tkazib yubordim navbatdagi iboramiz look after look afte g'amxo'rlik qilmoq qaramoq degan ma'nolarni beradi misolda ko'rib chiqamiz. hard work looking after children all day. demak looking after bu yerda g'amxo'rlik qilish kun bo'yi bolalarga qarab o'tirish ya'ni g'amxo'rlik qilish juda yam qiyin navbatdagi ibora look forward look forward to something ya'ni biror bir narsani orzu qilib kutish deylik maria is looking forward to living in her new home Maria o'zini yangi uyda yashashni orzu qilib kutyapti demak looking for bu yerda orzu qilib kutish intiqlik bilan kutish degan ma'nolarni beradi navbatdagi ibora look out ya'ni ehtiyot bo'lish degan ma'noda keladi misolda ko'rib chiqamiz moshina kelyapti ehtiyot bo'l look out ehtiyot bo'l degan ma'noda keyingi ibora Look back on, yani otmuş hakkında uğraştığı manana bir et. In his old age, Derek often looks looks back on his life qarigan chog'ida derek tez tez o'zini o'tmish haqida ya'ni oldingi hayoti haqida o'ylab turadi demak bu yerdagi looks back on o'tmish haqida o'ylash degan ma'noni beradi keyingi ibora look down on somebody kimdirga past nazarda qarash misolda ko'rib chiqadigan bo'lsak tom is very arrogant he looks down on uneducated people tom juda yam takabbur inson u o'qimagan odamlarga past nazarda qaraydi bu yerdagi looks down on ya'ni past nazarda qarash kimgadir past nazarda qarash degan ma'noni beradi